Ayı, ha bolam. Qayerga ketyapsiz? İşge bolam. Ayı, belki şu işinizge bormazsız. Ha uyda oturup ham zerikaman bolam. Nima qipti borsam? Mana sekin sekin işlerim ham yaxshi bo'layapti. Bola canım, işlerin yaxshi bo'lib ketganda men uyda oturup seni duo qilaman, xo'p? Hozir ishga borib kelsam bo'ladimi? Xo'p. O'zim o'rgilay. Bola canım, choy damlab qo'yganman. Ichib olgin, xo'pmi? Hayır. Kim bor? Ey, kim bor? Voy. Assalomu alaykum, Bahodir aka. Keling, Bahodir aka. O, menga qara. Gaplarimni yaxshilab eshitib ol. Meni uyimda xizmat qilayotganliging bu degani senlarga hamma narsa mumkin degani emas. Tushunmadim. O'g'linga ayt. O'zini yig'ishtirib olsin. Qizimdan uzoqroq yursin. Haddini bilib yursin. Hmm.